6 yosh bolasini ichib olgan gap qaytarding deb kallasini vannaga tiqib turgan. Mani erim ichadi. Olib keling menga, kelishni xohlamaydi. Nima qilib berayman? Men sehrgarmanmi? Bunaqa aqlli ayollar o'zini yillar davomida qurbon qilgan. Voy, yo'q, uyimdagilar ajrashmaysan deydi, insof berib qolar, mayli. Eri muntazam ichadigan, ya'ni ichkilikka berilgan erkakni ayoli nima qilsa bo'ladi? Juda ham ko'p shunaqa savol bilan kelishadi va to'g'risini aytayim, mana shunaqa ayollarga rahmim keladi bir tarafdan. Lekin ikkinchi tarafdan ular o'zini mana shu yukni bo'yniga olgani noto'g'ri deb hisoblayman. Chunki ayol eri ichadigan bo'lsa hech nima qila olmaydi. Ayolni biror nima qilishi ham kerak emas. Bu erkakni o'zini vazifasi. Masalan, cho'kayotgan odamni o'zini mas'uliyati o'zini qutqarish. Agar cho'kayotgan odam, mana odam cho'kayapti, uni qutqarmoqchisan, qayiqqa tortib olmoqchisan. U o'zi ham harakat qilmasa, tortib olayotgan odam baravar qo'shilib olgan edi. To'g'rimi? Cho'kayotgan odam chiqish uchun o'zi ham harakat qilish kerak va o'shanda chiqa oladi. Endi ko'p ayollar keladi, mani erim ichadi. Olib keling menga, kelishni xohlamaydi. Nima qilib berayman? Men sehrgarmanmi? Tiraq tebi, do'q tebi, deyman, ichmay qo'yadimi? Yoki ayol uni doktorga borish kerakmi? Yoki ko'ngliga qarab nima yetishmayapti sizga deyish kerakmi? Yo'q. Ko'pincha ichadigan erkaklar ayolni uradi, bolalariga psixologik travma beradi, bolalarini uradi va to'g'risini aytsam, bu gapni aytish to'g'rimi, noto'g'rimi, endi men o'zimning fikrimni aytay. Alkashdan qochib qutulish kerak xolos. To'g'risiga, ayol sog'ligi uchun, o'zini bolalari uchun qochib qutulish kerak. Bir kuni bittasiga shunaqa desam, eri kelib aytdiki menga, siz musulmonchilikka qarshi ish qilmang. Nimaga siz ayollar itoat qilib chidab yashash kerak? Kechirib qo'yasiz. Musulmonchilikda aroq ichilsin deyilmagan. Ichayotgan odam musulmonchilikdan chiqib bo'lgan. Tushunyapsizmi? Ichadigan odam o'sha musulmonchilik qoidalariga zid u. Nima uchun u musulmonchilik qoidalariga zid qilib uydagilarga xavf-xatar soladi, kayfiyatini buzadi, bolalarga qiynaydi, uyda mablag'ini yeb ichib nima qilsa qiladi-yu, bu ayol voy, bunaqa bo'lish kerak, bunaqa bo'lish kerak. Nima uchun? Nima bu dunyoga 2 marta keladimi? 2 marta keladimi? Xo'p, bolalarini mana bu otadan olgan bolalarni ko'rsang qo'rqadi. Shu bolalarni davolab bo'ladimi? Bunaqa odamni davolashga sadqai umr. Sadqai sog'lik, sadqai umr. Alkash, ichadigan, o'zini qo'lga ola olmagan noshud o'zini o'zi davolasin. Ayolning vazifasi bas bu. Nima uchun buni ochilmay aytaman? Chunki shunaqa aqlli ayollar o'zini yillar davomida qurbon qilgan. Bir ayol 1 yil oldin keldi, Umid opa, erim ichib kelib, mana shunaqa qiladi. Men aytdim, bunaqa qiladigan bo'lsa ajrashing. Voy, yo'q, uyimdagilar ajrashmaysan deydi, insof berib qolar, mayli. Bilasizmi nima bo'ldi keyin? Oxirgi marta kelganda ajrashdim, qochib qutuldim. 6 yosh bolasini ichib olgan gap qaytarding deb kallasini vannaga tiqib turgan. Dimiqib qolishiga oz qolgan. Nima qilish kerak? Ayolni birinchi vazifasi hayotiga, bolalarni hayotiga xavf soladigan joydan himoya qilish, qochish. Boshqa chora ko'rmayman men. Agar u misol uchun endi boshlayotgan bo'lsa yoki o'zi ham shundan qiynalsa, o'zi xohlayman shundan desa, yordam berish mumkin. Lekin bu ham amr mahol. Chunki ichuvchilik bu уже kasallik. Bu уже kasallik. Pul yetishmasligidan charchab ketdingizmi? Orzu qilasiz, lekin erisha olmaysiz. Tushkunlikka tushasiz. Turmush o'rtog'ingizdan umid qilasiz, lekin xohlagan narsani ola olmaysiz. Xohlagan narsangizni olish shunchalik qiyin, minnat, taqiqlar, qanaqadir cheklovlar orqali. Sizda qobiliyat bor, uni namoyish qila olmaysiz. Sizdan daromad qilishni xohlaysiz, lekin bunga yo'l qo'yishmaydi. Bilasizmi gap nimada? Gap sizni fikrlashingizda, gap sizda bilim yetishmasligida, ichki qo'rquvlaringizda, cheklovlaringizda. Men ayollar uchun maxsus yozilgan moliyaviy erkinlik kursimda
Mana shu narsalarga yechim beraman. Kursda siz fikrlaringizni o'zgartirasiz, ishonch bilan harakat qilishni o'rganasiz, turmush o'rtog'ingiz bilan murosa qilishni, munosabatlarni to'g'rilashni o'rganasiz va moliyaviy erkinlikka chiqib va nihoyat o'zingiz xohlagan daromadga chiqa olasiz. Sizga bitta imkoniyat beraman. Bu kursni bugun, hozir 23:59 gacha ro'yxatdan ochishga ulgurganlar chegirmali narxda olish imkoniyatingiz bor. Shoshiling, kursimizda joylar juda ham cheklangan. Bu imkoniyatdan foydalaning. Birgina qadamni qo'ying, ro'yxatdan o'ting. Qolganini menga qo'yib bering. Aynan sizni kutib qolaman. Vaqtimiz juda ham kam qoldi. Ulgurib qoling. Ariza qoldirish uchun ssilka ushbu videoni ostiga joylab qo'yganman. Aynan sizni kutaman. Boy bo'lishga haqlisiz. Kasallikda tashlab ketish mumkinmi? Mumkin. Chunki ichgan odam zo'ravonlikka bo'ladi. Hikoya bor-ku, xotiningni o'ldirasanmi, aroq ichishni tanlaysanmi, o'g'irlik qilasanmi deganda haligi odam ichidan yengilroq aroq ich degan ekan. Aroq ichgandan keyin uni ham qilgan, buni ham qilgan. Ya'ni ichuvchilikni biz yengil qaraymiz-da, aslida ichkilikni orqasidan yonidagilarni aziyat chekkanini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Haligi Abdulla Oripovda bir she'ri bor edi. Dunyodagi eng baxtsiz ayol ichuvchi erkakning ayoli degan. Men shuni o'zim bilaman. Nimaga? Hayotimdan o'tgan. Men hayotimdan o'tgan shu narsa. Eshik taqillasa yuragim shuv etib ketardi. Hammamiz qaltirab o'tirardik, hozir boshlanadi deb. Sharmandagarchilik, haqoratlar, to'polonlar, kuching yetmaydi. Ayol kishini kuchi yetmaydi ichib olgan erkakka. Kaltaklanishlar, keyin tavba tazarrular, kechirim so'rashlar, tiz cho'kishlar, keyin keyingi ichkilikkacha. Iloji yo'q buni. Iloji yo'q bunaqa odam bilan yashashni. Yo o'sha bilan birgalikda hayotini tamom qiladi, bolalarni ham tamom qiladi yoki chorasini ko'radi. Ichkilikdan davolatish ayolning vazifasi emas. Mani erkaklar yeb tashlasa ham aytaman. Alkashmi o'zini o'zi davolasin. Alkashmi hayotini buzmasin ayolni. Shuning uchun ayollar o'ziga bu mas'uliyatni olmasin. Bu ularning mas'uliyati emas. Bu nevajno u nima sababdan ichayotgani, voy uni travmalari bor, voy u qiynalib ketdi-da, yo'qchilikdan ishdida, qiynalgani. Nima yo'qchilikka uchragan erkaklar yo'qmi? Qiynalgan odamlar yo'qmi? Aslida iymoni sust odamlar shu yo'lni tanlaydi. Iymoni sust, kuchsiz odamlar eng oson yo'l ichib hamma narsani unutib yuborish. Muammo hal bo'lmaydi. Qaytanga bitta muammoni ustiga ikkinchisi. Meni fikrim shu. Kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas.